Diqqat! Bu video material faqat ko'ngil ochish uchun mo'ljallangan. Biz kimnidir yoki nimanidir haqorat qilmoqchi emasmiz. O'zbek tilidagi animatsiya va dublyaj muallifi hech kimni yoki hech narsani targ'ib qilmaydi. Bu shunchaki animatsiya. Ushbu video boshlanishidan oldin kanalga obuna bo'lishni unutmang. Shuningdek, o'z layklaringizni ham bosing. Bu siz uchun qiyin emas-ku. Biz uchun esa yoqimli. Barchangizga maroqli tomosha tilaymiz. Men qochishim kerak. Yer sayyorasiga ulkan olovli shar kelyapti. Xo'sh, bu qaytalamani yashab qolishim mumkin bo'lgan ajoyib sivilizatsiyalarga olib boradi. Xo'sh, menimcha Groxni sivilizatsiyasi ajoyib bo'ladi. Xo'sh, menimcha endi xavfsizlikdaman. Bu yerda nima nido bo'lishi mumkin? Xo'sh, menimcha bu yerda hech kim meni asabimni buzmaydi. Grox bir necha yildan beri bizni ruhan itaryapti. Hali sal ham itaradi. Короче, пошел нахуй. Yo, bu nima bo'pti? Nima, hukmdorga bo'ysuning? Bo'lishi mumkin emas. Mayli, mashitda o'tiraychi. Hammangizga bu yerga kelganingiz uchun rahmat. Eng avvalo men hukmdor Groxga rahmat aytaman. Nima, bu hazilmi? Bu dalboyibga kim ham ta'zim qilardi? Nimaga menga bunday qilyapsizlar? Nima, bir narsani xato aytdimmi? O'zingni kim deb o'ylayapsan? O'ldiringlar uni. Davay, og'ziga berish kerak. Yaxshi, bila, bu qanaqa xunuk haykal? Sen hozir meni o'g'limni haykalini yomonladingmi? Yo'q, shunchaki hazillashgandim. O'zingni shu darajada zo'rman deb bilasanmi? Ko'tingni qisib yur, qarochi, tushundingmi? Men o'zimga katta muammolarni xohlamayman, shuning uchun san'at asarlarini ko'tinglarga tiqiladi. Xo'sh, endi nima qilaman? Kechirasan, senda prost pul yo'qmi? Men ikkita xotinim, to'rtta bolam. Bu yoqqa kel, menga pul kerak. Qishloq maktabi? Men har doim bir narsa o'rganishni xohlardim. Sen kech qolding. Kechirasiz. Qarochi darsdan keyin qolasan. Xo'sh, bolalar, bugun test ishlaysizlar. Agar o't olmasanglar, ko'tinglarga tiqaman. Xos kelaman. Bila, bu ishni juda yomon ko'raman. Testda omad. Senga ham omad, tupoy. Men nima qildim? Mayli, fikrni jamlaymiz. Xo'sh, birinchi savol. Grox hukmdormi? Pashol naxuy. 69 ga 400 mani qo'shsang, men qat'an bilaman, menimcha 500. Og'zingni yopib test ishlasak olasanmi? Edi naxuy. Xo'sh, agar sening 100 zumra to'plasang, Groxga qanchasini berasan? 0 albatta, 100%. Bu juda oson test edi. Mana oling. Sen testni ishlamading, endi jazo olasan. Nima? Yana qanaqa jazo? Groxni qishlog'i ajoyib edi, lekin endi ketishim kerak. Jinursan, yaqinda Groxni soliq mavsumi manda bir tiyin ham yo'q. Menga po'qoy. Qo'y, to'xta, ko'tingni qis. Mana qishlog'imda nima qilyapsan? Bilasanmi, hozir ketmoqchi edim. Yo'q, bratan, endi sen ketolmaysan. Sen umrbod menga ishlaysan. Nima? Seningcha men Jitelga o'xshaymanmi? Qo'y, combat block, rechakni bos. Nimalar bo'lyapti? Bu nima? Xo'sh, sen qiladigan yagona narsa bu shartnomaga qo'l qo'yish. O'qib chiqsam bo'ladimi? Albatta yo'q. Yaxshi, hammasi joyida. Yaqinda soliq mavsumi, shuning uchun tezroq harakat qil. Men senga ishonmayman. Jonurson, hozir nima bo'ldi? Men o'zi pullarni qayta olaman. Qo'y, bratan, pullarni qayta oladilar. Ortimda yuring, hozir ko'rsataman. Mana mashqqa kelib turasiz, soqqon olasiz. Bular nima, izdevasiya qilyapsanmi? Menimcha mana shu yerda soliq uchun pullarni topa olaman. Va biz qishloq shaxtasida ishlash uchun keldik jonidan. Xo'sh, ishlashni boshladik. Bilasizmi, men butun umrim davomida hech qachon qishloq quli bo'laman deb o'ylamagandim. Jonurson, boshqa sivilizatsiyani tanlash kerak edi. Xo'sh, menimcha yetarlicha resurslarni to'pladim. Voy, Jonurson, buncha ko'p jitellar, men buncha bo'ladi deb o'ylamagandim. Xo'sh, ishlashni davom etamiz. Bila, ana u jitelda qattan pistolet kelib qoldi. Menda bitta ideya bor. Xo'sh, Jitel, o'zingda bor barcha narsani ber, bo'lmasa seni mana shu kirka bilan o'ldiraman. Iltimos, bunday qilma. Yo'q, qanday sen o'zi nima qilayotganingni bilasanmi? Talonchilik. Sen hozir Groxni shartnomasiga imzo qo'yganmisan? Bila, u oxiri o'qishga ham bermadi. Qarochi, bu qonunga zid. O'zingda bor barcha boyliklarni ber, bo'lmasa seni hibsga olaman. Lekin boshqa talonchilarcha, ularga tupurganman. Aytgancha kirkangni ham ber. Jonurson, hech narsam qolmadi. Qanchalar charchadim. Endi nima qilaman? To'xtachi, menda bir g'oya bor. Yaxshi, men uni sekingina o'g'irlayman. Xo'sh, ishlab bo'lgan ekanman, endi uxlash vaqti. Yo'q, axir bugun soliqlarni to'lash kuni. Xo'sh, tejash uchun bir ikkitasini yashirib qo'yishga to'g'ri keladi.
Qani keting, soliqlarni olish kuni keldi. Ko'ramiz ular. Yaxshi, menimcha Grox meni o'ldirmaydi. Xo'sh, qani ko'raylikchi. Uni rostdan ham o'ldirdi. Yo'q, u meni yonimga kelyapti. Qani tezroq tushamiz, o'zimdan bossaman, oddiy tutamiz. Salom Grox, yaxshimisan? Hammasi joyida. Hozir qanaqa mas'ulligini bilasan. Qani chiqar. Albatta janob, mana hammasini yig'ib qo'ydim. Xo'sh, yaxshi bolakay, bu hammasimi? Kelchi o'yingni ko'ramiz. Albatta, sizdan nimani yashiraman? Agar yashiringan pullarni topsak, seni o'ldiramiz. Xo'sh, hammasi toza. Elementaringda hech narsa yo'q-a? Ha, albatta yo'q. Tushunarli, men har kuni soliqlarni olishga kelaman. Mayli, ko'rishguncha og'ayni. Marhamat, ketishingiz mumkin. Yo'q, u men tunaga yigit oldiga boryapti. Qani ketdik, meni pullarim ko'p. Salom janob Grox. Mana soliqlarni hammasi tayyor. Yo'q, siz ishonmaysiz, meni o'g'irlashibdi. Tamam bo'ldi. Sen menga hurmatsizlik qilding. Yo'q, Grox, aytib-ku meni tunashibdi. Bu yo'q. Yo'q, u rostdan ham bu ishni qildi. Xo'sh, mayli, endi yangi mavsumni boshlaymiz. Grox, qandaysan, qurbaqajon? Qani o'zingni borni chiqar. Albatta, janob Grox, mana oling. Barakalla, qurbaqajon. Bu yerda nima bo'lyapti? Kirko uchun rahmat, keyinroq yana uchrashamiz. Salom, sen nima sotasan? Qarachi, men kirkalar sotaman. Ular qimmat-ku. Menga po'xo'y. Birodar, orqangda otang sut bilan turibdi. Nima? Qani, rostdanmi? Qarachi, pashol naxuy. Bu juda oson edi. Bu kirka naqadar ajoyib. Bratan, rostdan ham shu kirkaga pul yig'dingmi? Albatta, ko'p ishlashga to'g'ri keldi. Yaxshi, hammasi yaxshi ketyapti. Mani sevimli jetelim-ku. Hoy, bilasizmi, men ko'p pul ishlab topdim, shuning uchun. Hoy, ol, oilang uchun ishlatasan. Yo'q, rostdanmi, rahmat. Salom. Bo'samsan? Bu aniq men emasman, bila. Qarachi, 15 sutka tiqilding. Mayli, menda bor hamma narsani ol, keyinroq yana ishlab toparman. Qarachi, pashol naxuy. Voy jallo, shu darajada to'pol odamni ko'rmagandim. Men hatto bir narsa deyishim ham kerak emas. Qurbaqajon, shakarsan, shakar. Mayli, endi biroz dam olaman. To'xta. Qo'y, nimalar qilyapsan? To'xta. U aniq meni o'marmoqchi. Yo'q. Faqat hech narsani o'g'irlama, bu yoqqa kel. Qo'y, nimalar qilyapsan? Meni hech qachon tuta olmaysan. Qo'y, senga 1-2 kun oldin pul bergandim-ku. Nimalar qilyapsan? Bratan, nima, ishdan kelamayaptimi? Boshqa jetellarni uyini o'marishda ahvoli shu. Junurson, meni inventorimda ham hech narsa yo'q. Bratan, nimalar qilyapsan? Bila, qatdan bedroqni topding. Voy jala. Bratan, 2 soatdan beri urushib yuribmiz. Men narsalarini qaytarib ber. Nimalar bo'lyapti? Nima uchun sen bu bechorani pullarini olmoqchisan? Yo'q, Bratan, u meni pullarini olib qochdi. Iltimos, menga ishon. Bilasanmi, menga po'xo'y, surbotdan. Nima, hazillashyapsizlarmi? Tushunmayapman. Hozir bu dalboyob bilan shug'ullanamiz.